Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan BBC O'zbek xizmatining Moskvadagi muxbiri Sohiba Hayot. Rossiya shifokor muhojirlarni ishga chaqirmoqda. Bu yerda migrantlar soni rekord darajaga yetdi. Rossiyada millatchilik yana kuchaydi. O'zbekistonliklarning haydovchilik guvohnomalari Rossiyada yana tan olinadi. Shu bilan birga patent narxlari yana oshishi mumkin. Bu Rossiya matbuotining so'nggi hafta mobaynida eng ko'p yoritilgan mavzulari edi. Endi esa qisqa tafsilotlar bilan tanishing. Rossiyada bu yil muhojirlar soni rekord darajaga yetdi. Tadqiqotchi olimlarga ko'ra, bu so'nggi 10 yildagi eng yuqori ko'rsatkichdir. So'nggi oylarda Rossiyaning migrantlarga ehtiyoji yuqoriligi tez-tez ta'kidlanmoqda. Ekspertlar mehnat muhojirlari Rossiyada nafaqat demografiyani barqarorlashtirishda, balki iqtisodiyoti uchun ham foydali ekanligini nihoyat ochiq bildira boshlashdi. Shifokorlar tanqisligini muhojirlar yopadimi? Endilikda mamlakatga faqatgina arzon ishchi kuchlari emas, malakali mutaxassislarni ham jalb etish harakatlari boshlab yuborildi. Masalan, Rossiya Federatsiyasi Sog'liqni saqlash vazirligi Rossiyada shifokorlar yetishmasligi muammosini hal qilishda migrantlar yordam berishi mumkinligini bildirdi. Rossiya Sog'liqni saqlash vazirligi ma'lumotiga ko'ra, poliklinikalarning o'zida 25 mingdan ziyod shifokor, 130 mingga yaqin hamshira va boshqa xodimlar yetishmaydi. Kasalxonalarda ham ahvol yaxshi emas. Deylik, birgina onkologiya sohasiga 4 mingga yaqin mutaxassislar zarur. Shulardan kelib chiqib, Sog'liqni saqlash vazirligi bo'sh ish o'rinlariga muhojirlarni jalb qilishga qaror qilgan. Uni Mehnat vazirligi ham qo'llab-quvvatladi va migrant shifokorlarga Rossiya fuqaroligini berishni taklif qildi. Bu xabarlarni rossiyaliklar xursand bo'lib kutib olgani yo'q albatta. Rossiya ommaviy axborot vositalarida migrant shifokorlarning ortishi ehtimoliga nisbatan o'z kayfiyatlarini "Endi vrachlarning qabuliga salom doktor deb kirib boramizmi?" deya kinoyaviy maqolalarda aks ettirishmoqda. Matbuotda mehnat muhojirlari soni keskin ortgani va Rossiyada ularga talab yuqoriligi haqidagi xabarlar ko'payishi bilan sotsiologlar Rossiyada millatchilik kayfiyati ham yana oshganini bildirishmoqda. Levada Center ijtimoiy fikr markazi Rossiyada qandaydir bir etnik guruhlarning yashashini cheklashni istovchilar soni 54%dan 71%ga ko'tarilganini ma'lum qildi. Ular orasida Markaziy Osiyoliklarni Rossiyada yashashini istamaydiganlar soni 32%ni tashkil qiladi. Har ikki rossiyalikning biri Rossiya ruslar uchun shiorini qo'llab-quvvatlaydi. Xo'sh, Rossiya xalqi muhojirlarni yoqtirmas ekan, davlatchi ularsiz yashay oladimi? Bu savolga ko'plab ommaviy axborot vositalari javob izlay boshladi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti ma'lumotiga ko'ra, Rossiyada 12 million migrant bor. Bu Rossiya uchun ko'pmi, kammi? Rossiyada ishga yaroqli aholi 70 million kishini tashkil qiladi. Demak, mehnat bozorida muhojirlarning ulushi 16%. Aniqrog'i, har 6-chi kishi migrant. Kelgusi 5-6 yilda Rossiyada mehnatga yaroqlilar soni har yili 800 ming kishiga kamayib boradi, deya taxminlaydi Millatlar bo'yicha federal agentlik rahbari Igor Barinov. Shunday holatda Rossiya muhojirlarsiz yashab keta oladimi? Tadqiqotchilarga ko'ra, yaqin 20-30 yildan keyin vaziyat o'zgarishi mumkin, ammo migrantlarga talab hamma vaqt saqlanib qoladi. Darvoqa, Moldova ham o'zbekistonliklarni hosil yig'ishtirishga taklif qilmoqda. Olma terimi uchun bir kishiga kuniga 40 dollar ish haqi va'da qilgan. Migrantlarga talab kattaligini ta'kidlagan Rossiya ularga hujjatlarda yengilliklarni e'lon qila boshladi. Masalan, endilikda Rossiyada o'z uyiga ega migrantlar yaqin qarindoshlarini uyiga ro'yxatga qo'yishi mumkin bo'ladi. Yoki haydovchilik guvohnomalariga oid yana bir xabar. Endilikda O'zbekistonda 2011 yil 28 martgacha berilgan haydovchilik guvohnomalari Rossiyada tan olinadi. Bu haqda O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi matbuot xizmati xabar qildi. Ammo bu yangiliklar ketma-ketligida patent narxining oshishi kutilayotgani haqidagi xabarlar ham ko'rinmoqda. Turli hududlarda turlicha. Masalan, Moskva shahrida 350 rublga ko'tarilishi mumkinligi ma'lum qilindi. Bu o'tgan haftaning Rossiya matbuotida o'zbekistonliklarga aloqador eng ko'p yoritilgan mavzulari edi. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha, salomat bo'ling.